farzandni noto'g'ri o'sishiga bola ota sababchi bo'lib qolsa, gunohsi farzandni gunohsi ham ota onasiga bo'ladi. Agar farzand ahli solih bo'lib o'ssa, kichkinaligidan ibodat qilyapti, hali unga farz bo'lgani yo'q, o'sha ibodatlarning hammasini savobi ota onasiga bo'ladi. Bola hali o'ziga namoz farz bo'lgani yo'q, namoz o'qiyapti, savobi ota onasiga tegadi. Shuning uchun 7 yoshda bolalarni namozga buyuring deyiladi payg'ambarimiz alayhisalotu vasallamning hadislarida. Namozga namoz yoshiga yetganda namoz nima edi deb turmasin-da. Roza tutadigan vaqtiga kelganda roza degani nima degani ota deb turmasin. Ya birga turganmiz, tutganmiz, mana o'tgan yili ko'p tutganman, bu yil hammasini tutaman deydigan holatda bo'lsin bolalar.